Assalomu alaykum Ummat Motors kuzatuvchilari, barchangizga ma'lum, hozirda O'zbekiston Respublikasiga mikserlarni olib kirish, bojxona to'lovlari, ya'ni davlat bojlari juda ham qimmat. Shuning uchun sizga hozirda yangi turdagi texnika, ya'ni yarim tirkama mikserlarni taqdim qilamiz. Mazkur mikserlarni siz bemalol tegach orqali ishlatishingiz mumkin. Hajmi 12 kubagacha. Mazkur mikserlar dizelda ishlaydigan motor bilan jihozlangan, rasxodi, ya'ni yoqilg'i ishlatish sarfi juda ham kam. Ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Hozirda mazkur mikserlar eksportga Xitoyga tayyorlab qo'yilgan. Xohlagancha zakaz berishlaringiz, buyurtma berishlaringiz mumkin. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilgan holda